Haqiqatdan mashiladan ozdingizmi oyijon? Oyijon juda ham qisqa fursat ichida ko'rdinglar. 20 kun. Xalq ko'zini oldida ozib ketdingiz-da. 20 kunning ichida ko'p yozadilar, qaynanangiz nimaga buncha ozibdi, yuzlari kichaygan deb. Bu nimasi ertalab ichadigan narsa o'zi объемdan oladi, chishlarni yo'qotadi bu. Ko'zing tagida chishlar bo'ladi, ba'zi sahrda davleniyada bo'ladi 50 yoshdan keyin. Bu shularni yo'qotdi haqiqatdan. Buni effekti shuniki. Ko'p yozadilar 50 yoshda yosh ko'rinasiz deb. Bu effekt kollagenniki. Bu aqlli ovqat. Och bo'lib, non yeyasin kelib, shirinlik yeyasin kelib, shoshlik yeyasin kelgan vaqtda asta yeb, aqlli bo'lib o'tirasan. Ani ichida 39 xil vitamini bor. Shuning uchun haqiqatda och bo'lmaysan, ish ham olib ketaman, yeyman. Nonni o'rnini ham, go'shtni o'rnini ham bosadi. Bular-chi, bular nima? Ichaklaringizni tozalab, energiya beradi bunisi. Ishtahani bloklaydi. Kechqurun baribir yana nimadir yesin keladi-ku, turg'amizdan yeb qo'yar edik. Shu vaqtida ishtahani bloklaydi, chetachi kiyib o'tirasa aqlli tez bo'lib, jirlarni sinatadi, jirlar yo'qoladi. O'zi bu mahsulotlar Xorazmda trendga chiqib ketibdi, chunki juda ham zo'r effekt berayotgan ekan. 20 kunda zo'r ozayotgan ekan. Ayollar, bilmayman butun O'zbekiston bo'yicha hali bu mahsulotlar qanchalik yoyildi, lekin dastavka xizmatlari bor, dastavka ham qilib berishadi. Haqiqatdan bomba effekt beryapti. Bemalol Oyjonni ko'rsanglar bo'ladi. Xorazmda ayollari o'zini sevuvchi ayollar, bizda puli ko'p ayollar ko'p, tadbirkorlar ko'p. Shuning uchun ham bizda bu narsa trendga chiqdi. Hamma shundan olib ichib boshladi. Yeva produkt nomi bemalol mana shu profillardan topsanglar bo'ladi. Men xossiligi bu yoqda boshqa mahsulotlarni tanishtirib o'taman.